Hammaga salom, do'stlar. Bugun man Samandar. Bizani qishlog'imizga yangi bola kelgan. U kecha keldi. Men u bilan уже tanishib oldim. Hozir sizlarni tanishtiraman. Aha. Ye. Yangi blokka kelibdimi? Uni oldida qanaqadir житель. Ha, keyin uni ko'rib olamiz. O'rtog'im bilan borib. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Keling, ichkarida gaplashamiz, kiring. Aha. Keling, o'tiring. Yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Tashqarida yangi bloklar kelibdi. Ye? O'shani ko'rib kelamizmi? Ha, xo'p, Oldida yonida житель ham bor житель ham ekanda. bor ekan. Yuring. Давай. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Nima yordam bera olaman? Bu qanday bloklar? Ha, bumi? Bu Lucky Block. Buni sindirsangiz har xil narsalar chiqishi mumkin. Bu sotiladimi? Ha, sotiladi. 2 стак изумруд bersangiz yetadi. Aha, hozir do'stim bilan maslahatlashib olib kelib beraman. Xo'p. Ha, qanaqa bloklar ekan bu? Bular Lucky Block ekan, yaxshi yomon narsalar chiqarkan. Ha, xo'p. Buni hozir sindirib ko'rsam bo'ladimi yoki qanaqadir pul to'lash kerakmi? Buni pulini to'lash kerak ekan. Qancha ekan? 2 стак изумруд. Ha, xo'p. Yur, menda 1 стак bo'lishi mumkin. Menda ham bo'lishi kerak shu 1 стак. Xo'p. Da, 1 стак bor ekan. Da, men уже выживаниеga ham o'tib oldim. Mana menda 1 стак изумруд. O, topdim men ham 1 стак. Давай, yuring beramiz. Uzr, to'xtang, keling. To'xtang, keling, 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 keling. Qayerga? Men bu qo'shib berasiz ikkalamiznikini. Aha. Mana, olib keldim. Ha, keling. Bering, tashlang pulni. Mana. Rahmat, hozir men uyimchamni sindirib ketib qolaman. Aha, xo'p, rahmat. Ha, bo'ldi, pulni berdingmi? Da, berdim. Mana biz aslahalarimizni ham kiyib oldik. Endi bemalol sindiramiz. Mana men ham kirka oldim, sen ham kirkang bor ekan. Da, bo'ldi, всё. Mana shu burchakdan boshlaymiz, давай. Boshla. 1 2 3. Ha, yaxshi. Ugol. Men endi. Давай. O, men olaman. Mizerit. Ha, men olamadim. Mana. Senga. Bo'ldi, всё, yetadi Ya, menga. Uzr. Ketdi. To'xta bitta. Ha, всё, menga bo'ldi, yetadi. Ha, mayli. Qilichni olamiz, mayli senga. Ha, bu bloklar kerak emas. Yo'q, kerak bo'lib qoladi. Yo'q, daraxtlar yo'q, oddiy. Ha, mayli, nimadirga qurishga Mayli. kerak bo'lib qoladi. Bir ikkitasini tashlab yuboray. Ha, yana shu anolar, Nimalar? aslahalar. Aslahami yoki nimaqalarmi? Kirka, perka. Kirka, perkada. Ha, yana sindiramiz. Ha, bu yerda qanaqadir anolar. Pechene. Ye? O'zini Ha, berdi. uni anu qilmadi. U kirka bilan qilma. Mana bo'ladi, Da, prosta. Achigan. Zo'r. Kerak bo'lardi-yu, nima mayli. Sasigan kartoshkalar berdi menga. Yana sindirchi nimalar tushadi? Изумруд. O. O. To'xtang, mana Давай birdaniga ko'p bala sindiramiz. To'xtang, Bo'ladimi? men buni o'ldirib yuboray. Sen o'ldir. 1 2 3. Men sindirib tashladim. Shu sindirib tashlab, farqi yo'q, sindirayver. Bundan yomon narsalar chiqmaydimi deyman. Bilmadim. Yo'q, житель aytgandi, yomon narsalar ham chiqadi degandi. Yo'q, umuman yomon narsa ko'rmayapman. Ha, demak yomon narsa chiqmaydi. Yomon narsa chiqmas ekan deb o'ynayverib bitta chiqib qolsami? Ha, yomon bo'ladi lekin. Ye, qo'y, bu juda ko'p. Nima? Qanaqadir? Hayvonchalar? Da. Ha, bularmi? Ular kimdir boqishga olib kelgandan keyin chiqarib yuborgan. Qarang, zo'r narsa oldim. Qanaqa? Baqing. Bedrock. Всё. Zo'rmisiz? Qolib ketdi. Ha. Bo'ldi, ketdik, yana sindiramiz. Yana bitta chiqdi. Nima? Blok. Bedrockmi? Yo'q. Lucky block. Ha. Olishga harakat qilaman. Almaz endi instrumentlar, yana oltin. Nega olmayapman-da? To'xtanglar, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Zo'r narsa qilaman hozir. Chinchilla ham chiqmadi. Nimaga? Chinchin bo'lganda portlatib tashlardik. Sal qiziqroq bo'lardi shunda. O, mana Nima? Chinchin topdim. Ha, TNT chiqdimi? Да. Hozir portlatib tashlayman. Просто buni olish o'zi bo'lmayapti. Samandar, qarang. Keling. Qayerda? Mana bu tomonroqqa kelingda. Mana orqasidaman. Ha, Yaxshi, mana ko'rdim. Ko'rdingizmi? Keling. Hozir men bu yerda ozginasi, ya'ni 3 dona yetmayapti. 3 dona qilsak, o'sha drakonning oldiga yetib ursak bo'ladi drakonni. Yaxshi-yu. Ya, Давай hozir topamiz. Topib ko'ramiz. Kartoshka yeb yotibdi, ha, mayli. Qornim och ekan, kartoshka yeb olamiz. Mana yerda chinchinni olib olay. Portlatishga kerak bo'ladi. Na, oxirida qiziqroq bo'lishi. Да. Qanaqadir bombalar chiqib Bo'ldi, portlatib, всё, shunaqa o'tdi. bo'lmasmikan bularda? Shunaqa bo'ladi degani житель. Lekin unaqa Да, Yo'q. unaqa emas. ekan. Men oldim. Давай bittasini portlataman. Yehe. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Hozir shuncha narsadan keyin telefonimiz portlab ketmasa bo'ldi deydi. Qarang, shuncha narsa. Да. To'xtang, men bu yerda ham, buni endi bu tintini olish uchun necha mingta blok tashlashim kerak men? Yo'q, menda 32 ta, 64 ta bor. Ha, bo'ldi, keling, men bu yerga qo'ying. Men bu hayvonchalar yomon asabga o'ynayaptilar. Да, давай mana shuni o'ldirib tashlaymiz. Да. Да. Ye, uzr. Как? Sindirib yubordim. Ye. Зажигалка kerak. Зажигалка. Зажигалка. Men buni qo'ysa bo'ladi. Davom. Men buni qo'ysa bo'ladi. Men bu bilan. Bo'lmayapti. Hozir to'xtang. Menga bir tasha. Menga tasha. Ha, bo'ldi, Ana. всё. Qoching, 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 o'lib ketasiz. Oh my gosh. Bu ana minus. Bu yoqda nimaga portlamadi ekan? Nimaga bu? Давай. Bitta mazza qilaylik. Mayli. Деревняni o'zimiz qo'yib olamiz keyin. Joyiga solib olamiz. Xo'p. Ha, bedrockni baribir sindirib bo'lmaydi. Shuning uchun ko'ppada qo'yib tashlaymiz. Давай, bo'ldi. Qoching. To'xta, to'xta. Maslahatim To'xtang, to'xtang, qoching. to'xtang. Qilmay turing. Qilib bo'ldim lekin. Voy, voy, ketdi. Sizni yuzga yaxshi ham tegmabdi. Ha, sal qolibdi tegishiga. Да. Огородingizga ham tegmabdi. Endi bu yerda nima qilamiz? Kim qaysi ustaga aytasiz bu yerda to'g'rilashga? Yo'q, o'zimizdan to'g'rilab olamiz. O, qarang, bu yerda unaqa ko'mir chiqdi. Yana mana bu nima edi bu? Железо, yo'q. Железо. Ha, железо. Temir. O'zbekcha gapiramiz biz. Да, всё. Temir. O'zbekcha gapirish kerak. Ha. Mana oldim. Ko'mir. Ko'mir, xo'p. Давай. Nima? Endi bularni demak, videoni tugatish ham vaqti keldi. Video yoqqan bo'lsa like bosing, komment yozing. Xayr.